Xo'p, domla bizni tushunadigan qilib gapiring iltimos. Ijtihod nima degan debdilar? Ijtihod, ijtihod ya'ni Qur'on va sunnatda bo'lmagan hodisalarni ochiq-oydin, ya'ni ochiq-oydin bayon qilinmagan vaziyatlarni Qur'on va sunnatning usullaridan kelib chiqib fatvosini aytishga ijtihod deyiladi. Yuqorida menimcha ijtihod emas, istishhod dedim. Istishhod bir hodisaga Qur'on va sunnatdagi matnlarni dalil qilib keltira bilish ilmiga istishhod deyiladi. Dalilning istishhodi. Dalil Qur'on yoki sunnat, hadis shariflar, bularni o'qib uning ma'nosini aytib, mana bu hodisalarga shu oyat, shu hadis tushadi deyishlikka istishhod deyiladi. Bu juda keng ilm talab qiladigan narsa. Yana bir hadisni gapirib, masalan deylik, tuya go'shtini yesa tahorat sinarkan, mana Imom Muslimda mana bu hadis keldi, tuya go'shti yeganlarga tahorat qilishni payg'ambarimiz buyurdilar degan hadisni olsa, u istishhod keltiryapti. Tuya go'shti yegan odamga tahorat sinishligi uchun Muslimda dalil deyapti. Bu to'g'ri istishhodmi? Aslida to'g'ri emas. Nimaga? Matn shundan iborat emas-da. Bu matnning atrofida boshqa bir qancha matnlar bor, hodisalar bor, voqealar bor. U voqealarni bilmasdan, hodisalarni tahlil qilmasdan shu hadisni o'zini "Men voqelikka istishhod keltirdim, dalil keltirdim" deb Abdulloh Zufarlar aldayapti odamlarni. Mening maqsadim shuni, men soddaroq tushuntiryapman. Odam o'ldirish masalalarida ham shunaqa qilishyapti bular. Musulmonlarning boshiga balo yog'ishi mumkin bo'lgan hodisalardan shu ishni qilishyapti. İstişhat keltirişlik kabiliyeti yok ularını. Çünkü uşa dalilinin atraflıca delillerini yığıp hulasa kıladigen ilim yok. Üsül yok, kaidesi yok. Ularının kaidesi nafsı ve ularını gapırtırıyetken adamlarının büyürtmesi. Uşa büyürtme asasında gapırıyetti. Mesela ben ettim ki bir peytler troll kampanyalar kol göçüştü. Troll kampanyalarga milyon milyon pul tikip Müslümanlar içi de uruş qo'zg'ash, mamlakatlarni rasvo qilib yuborish uchun ijtimoiy ong shakllantirishga kofirlar, din dushmanlari pul tikkanligi ma'lum bo'ldi. 95% bunaqangi troll kampaniyalarni kofirlar yuritishligi ma'lum bo'ldi. O'shandan kelib chiqib, meni tinglab turgan birodarlarimga aytdimki, sadduz zaroiya degan qoida bor, zararni oldini to'sish. Sadduz zaroiya. Zarar kelish ehtimoli bo'lsa, ba'zan joiz narsalarni nojoiz deyiladi. Saddi zaroya, masalan, troll profil ochishlik, ya'ni Facebook bo'lsin, YouTube bo'lsin, o'zining nomi bilanmas, boshqa nom bilan profillar ochishlikni hech zarari yo'q. Buni doim ta'kidlaganmiz. Lekin, masalan, Abdulloh Mahdi nomini qo'yib olib, dars bo'lib, shariat bo'yicha suhbat bo'lib turgan paytda kirib olib, fitna qiladigan, fitnali savollarni beradigan, musulmonlarni darsdan chalg'itadigan, o'zaro bir-biriga ixtilofga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan, janjal to'polonga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan savollarni tarqatadiganlar, bular musulmonlar mast deb e'tibor qilinsa, biz shunda o'zimizni ehtiyot qilgan bo'lamiz. Bularni fitnasidan omonda bo'lamiz. Imom Ahmad radhiyallohu anhuga o'sha Karobisi degani kelib bahslashgan. Aytganki, Qur'on harflari maxluq deganda Imom Ahmad bid'at bu deganlar. Allohning kalomi maxluq deganda bu ham bid'at deganlar. Shunda Karobisi aytganki, nima deganing u? Uni ham bid'at, buni ham bid'at deyapsan degan. Shunda Imom Ahmadni bu gaplarini sharhlab ulamolar aytganki, Sadduz zaroi degan qoidaga amal qilgan bu kishi. Bu mavzularga kirishilsa, oqibatda Allohning kalomini maxluq deyish kelib chiqadi. O'zi harflar maxluq. Harflarni maxluq ekanligini aytganga bid'at deyapti. Nimaga? Oldini olyapti. Bu gaplashmalaring deyapti. Xuddi shuni singari birodarlar, xuddi shuni singari troll profillarni fitna fasod bo'yicha faoliyatlarini biz musulmonlar faoliyati demaymiz. Mandan so'raganlarga doim buni aytaman. Nimaga? Dalilim bormi? Bor. Qanaqa dalil? Masalan, Abdurahim Shoshi musulmon emas.
profil musulmon emas. Nimaga? Faoliyat faqat islom dushmanlari tomonidan tashkil qilingan troll kompaniyalarining faoliyati. %100. %100 faoliyat islom dushmanlarining tuzgan fabrikalarining faoliyati. Nomi Abdurahmon, ha? Oysha qo'yib olishi mumkin. Umar qo'yib olishi mumkin, yozib olishi mumkin. Sanal, u ya'ni kripto ular. Kripto tashkilotlar. Kripto tashkilotlarga musulmon odam sodda bo'lmaydi. Nima desa, ha, shunaqa ekan deb ergashib ketaveradi degan. Hazrat Umar aytadilarki, biz birovni aldaydigan paskash emasmiz, birovdan aldanadigan ahmoq ham emasmiz deganlar. Ahmoq bo'lmasligimiz kerak. Abdurohim Shoshining profili mutlaqo islom dushmanlariga xizmat qiladi. Mutlaqo. Tartib shu, 24 soat o'tirishadi. Hozirgi mana shu suhbatimni to'xtamay yozishyapti. Hozir montaj boshlandi. O'tiribdi, bitta joyda Wi-Fi'da o'tiribdi. Wi-Fi yoqib berishgan. Oldiga viskisini qo'yib qo'yishgan, viskini ichib olib, musulmonlarning ustidan kulib o'tiribdi. Oldida sharhshunoslar bor, Google tarjimasi bor, xohlagan ishni qilib o'tiribdi. Nomi nima? Abdurohim Shoshiy. Qisa bo'ladimi? Bor qilishyapti axir, qo'lga tushgan bular. Turkiyada qancha? 1.5 millionlik shunaqa troll fabrikalar qo'lga tushdi. 200 ming, 300 ming dollar pul saplangan. Qo'lga tushdi. Shu Abdurohim Shoshiy, bittasi Abdulloh Mahdi, bittasi Abdulloh Zufar, bittasi Mahmud qo'yib olgan otini. O'tiribdi. Musulmonlarning ichiga nima fitna bo'lsa shu o'tiribdi. Musulmonlar quloq solishi mumkin bo'lgan ulamolarga, musulmonlar quloq solishi mumkin bo'lgan liderlarga nafrat uyg'otish, ularni gapiga shubha tarqatish, gaplarini montaj qilish bilan shug'ullanib o'tiribdi. Bu nima? Shariat qoidasi bu. O'shaning uchun Saddiz Zaroyaga ko'ra bu gapni gapirildi, gapiriladi. Bu islom qonuni asoslari. Ya'ni dalilingiz nima deb so'rashyapti. Umumiy ma'noda shu birodarlar, ya'ni bunaqangi fabrikalar bilan musulmonlar shug'ullanmayapti o'zi. Musulmonlarning ichida doim fitna fasod tarqatish uchun dushmanlar shug'ullanyapti. Shundan kelib chiqib aytamizki, bulardan saqlanishlik uchun bularni hammasini inkor qilish kerak. Ochiq yuzli musulmonlar bilan gaplashishimiz kerak. Ochiq yuz bo'lsin, tursin, yuzma-yuz chiqsin, gapiga javob bersin. Uni gapini olib turib, montaj qilib, boshqa ma'noga burgan odamni gapi bilan xulosa qilmang. O'zi turibdi maydonda, tirik. So'rasangiz, nima uchun gapirganini gapirib beradi. To'g'rimi? To'g'ri. Mana shu sabab, birodarlar, troll profillarni musulmonlar emas deyishlik, ya'ni ehtiyotkorroq muomala qilishga aytiladi. Faraz qiling, masalan, Abdurohim Shoshiy yozyapti bir narsalarni, musulmonlarga palonchiga ergashma, pistonchi, saroy mullasi, tog'ut, mog'ut qilib yotibdi. Xo'p. Xo'p dedingizda, xo'p, unga ergashdingiz. Bir kun profil yo'qolib qoladi. Yo'q. Masalan, uni o'sha piva ichib o'tirgan Abdurohim Shoshiyning o'rnida o'tirgan Ivan Grozniy pivasiga mas bo'lib ketdi, bo'ldi, profilni yopadi. Kimga ergashasiz endi? Nima qilasiz endi? Din shar'iy nuqtai nazardan joiz emas, birodarlar. Shariat nuqtai nazaridan noma'lum odamlar mutlaqo joiz emas. Abdurohim Shoshiy agar iymonli bir haqiqiy ma'noda ozgina qalbida iymoni bo'lganda bu qadar gaplar uchun chiqardi. Yuzma-yuz chiqib aytardi, men derdi, bahs qilaman derdi. Aytamiz, hozir yuzma-yuz chiqib turman, musulmonman desa aytamizki, uzr, avvalgi gaplarimiz uchun uzr so'raymiz sizdan, otarchi xonim deyaveramiz. Muammo yo'q. Biz otarchidan bunaqa vaziyatda uzr so'rashligini hech, ya'ni razil ishda bilmaymiz. Ya'ni biz musulmonlarni umumiy manfaatini himoyasi uchun qilyapmiz bu ish, bu gapni. U chiqsa, men musulmon edim desa, o, uzr bo'ldi. Kel endi bahslashaylik. Aytgan gapingga yuzma-yuz gaplashaylik deymiz. Endi yuz ochilgandan keyin yuzma-yuz bahs qilishlik yangi etap u. Lekin hozir Abdurohim Shoshiy profili musulmon emas. Musulmon deb e'tibor qaratadigan, ya'ni qarina yo'q. Faoliyat mutlaqo Ivan Grozniylarning ishi. Harariylarning ishi. Abdurohim Shoshiyni bilmaysiz, orqasida gey o'tirgan bo'lishi mumkin. Mumkin shu.
Burxoniddin ibn Ziyovuddin. O'zbek tilini o'rgan bo'lgan ish jinsal bo'lishi mumkin. Yoki yetimxonadan olib kelingan, haligi ota-onasi tashab ketib olib, yoki o'sha axlatxonadan topib olib boqilgan bolalar tashkiloti bo'lishi mumkin. Bor bu ishlar birodarlar. Yetimxonalardan odamlarni maxsus podvallarda o'qitilib, ularga xonalar qilib berib, bu ishlarni qildirishadi. Qildirishadi, pul berishadi, ovqatini berishadi, bu ishlarni davom ettirishadi. Munkarni gapi olinmaydi islomda. O'shani gapiga mahliyo bo'layotganlar, o'shani gapini atrofida yurayotganlar ko'p emas o'zi. Sonlik, sanoqlik ba'zi birodarlarimiz fikri, tushunchasi hali u qadar shakllanmagani uchun ularni atrofida yurganlar bor. Lekin ular bu gaplarim o'shalarga. Lekin ularni atrofida qo'llab-quvvatlayotganlar o'ziga o'xshagan yetimchalar. Burxoniddin yetimcha, yana bittasi bor yetimcha, Yusuf Buxoriy, u ham bitta gadoyvatcha. Bular ma'lum o'zi. Ma'lum tashkilot. Yonma-yon xonada o'tiribdi bular. 24 soat vazifasi shu. Trollarning mana bu ko'rinishini aytyapmiz, musulmon emas bular. Lekin siz shaxsan o'zingiz nomingizni qo'ymasligingiz, yuzingizni qo'ymasligingiz, profil ochishligingiz hech shar'iy ma'noda taqiqi yo'q, uni hech kim kofir demaydi. Biz nimani aytyapmiz? Islomga zarar berish uchun xiyla o'ynayotgan, makr qilayotgan odamlarni aytyapmiz. Bularni yuzini ochyapmiz. O'sha narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak degani aytyapmiz. Demak, o'sha istishhod masalasida ham Jahongir Hajjayev dalilni o'rniga keltira bilish masalasi kerak. O'sha gapni gapirganimizda istishhoddan kelib chiqdi. O'shnaqangi troll din dushmanlarining basharasini ochib, ularni mazasini qochirib qo'yganimizda juda ko'p birodarlarimiz bundan xavotir qilib gapimizga kirib, o'zining rasmini qo'yishni boshladi profiliga. Mendan so'rashganda aytdim, "Yo'q, masala emas, rasmingizni qo'yib, o'zingizni xavfsizligingizni o'ylashingiz 100% haqqingiz bor. Qo'ymang suratingizni." Bu trollarni belini sindirdi bu gapimiz. Juda ko'p joyda trollarning gapi bir tinga aylanib qoldi. Shunda Abdullo Zufar chiqib, o'sha trollarni oqlash uchun Qur'ondan oyat keltiryapti. Istishhod. Dalil istishhod qilyapti. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Shaharning chetidan bir yigit, bir kishi keldi. Rajulun karimasi arab tilida nakra, noma'lum sig'ada ishlatilgan. O'sha noma'lum sig'ada ishlatilganimish Facebookda troll profil bilan fitna fasod tarqatishlikka dalilmish. Qoyilmisiz? Jahongir Hajjayev, siz savolingizga javobda bu. Istishhod, dalilni qarang. Troll profillarga Qur'onda dalil bor ekan. Qaysi dalil? Yosin surasidagi rojulun kalimasi dalil ekan. Hozir o'sha Abdurahim Shoshiga o'xshagan yetim Ziyovuddin ibn Burxoniddin ibn Ziyovuddin nomini qo'yib olgan yetimcha, yetimxonadan tarbiya topgan bolalar o'sha Abdullo Zufarning dalili bilan troll bo'lib olib fitna qilishyapti. Ya'ni ularga yo'l topib beryapti. Abdullo Zufarni zakaznoy ekanligiga dalil bu. Buyurtmaga ishlaydi. Buyurtmaga. Ya'ni oyatning ma'nosi nima bo'lsa ergashaman demaydi. O'zining faoliyati nima bo'lsa oyatni shunga mo'ljallaydi. Chunki Abdullo Zufarni himoya qiladigan 99% buyurtmadagi trollar. Ularni oqlash uchun oyat borsizlar, bemalol gazni bosinglar, agon deyapti. Mana mansha istishhod yo'qligi. Bunga ishonish uchun ancha saviyasi past bo'lish kerak odamlarni. Musulmonchilikni bilgan, dinni tushungan odamlar bunga ergashmaydi. Bu dalil emas bu deydi. Rojul kalimasi o'tda nakra kelishligi troll profillarga dalil bo'lmaydi u. U joyda o'ziga pirisam olmoqchi. Antokiyaga bo'lgan rasullar o'rnida kim? Abdullo Zufarmish. Abdullo Zufar Qur'onda qayerda rasullar haqidagi oyat kelsa Abdullo Zufar shu.
Kim Abdulloh Zufarga qarshi gap gapirsa, Qur'onda Fir'avn oyatlarini hammasi unga tushgan. Kim Abdulloh Zufarni himoya qilsa, troll bo'lib olib, hamma harom xarish ishini, montaj, shantaj, hamma ishni qilsa, ular rojulun kalimasi ularga dalil. Abdulloh Zufarni himoya qilish kerak, unga qarshi hammani yomonlab montaj qilish kerak va Qur'on faqat Abdulloh Zufarga nozil bo'lgan. Istishhod noto'g'ri. Ya'ni istishhodni, dalilni keltirish, hujjat keltirishlikni usuli yo'qligiga misol keltirdim men. Trollarni yetimlar deganimda men qo'shtirnoq ichida aytayapman. Yetim o'sha notayin odamlar, lekin rost mana ma'nosida yetim odamlar bu gapni olmasin. Yetimlik Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hayotlaridagi hodisa, yetimni boshini silash, yetimga rag'bat ko'rsatish islom ummatining vazifalari. Bu bunaqangi sabotaj qilishga yo'l bermanglar. Ben bunaqa narsalarni gapirayotganimda aynan o'sha trollarning betayin ekanligini nazarda tutyapman. Ya Rabbi al-'ibadi wa antashat ruhi